Vaydat! Vaydat bizi öldürmedi ketti bu! Zülfiye, yine urdu mu? Burkun kelip... Men baribir öldiradi. Boshiga qon quyilgan, buyragi yorilib ketgan. Doktorlar uni yo'q deydi. Qizimizni onalik baxtidan mahrum qilish uchun idorama idora yugurib yurganmish. Ha? Nimaga gap qaytaryapsan? Nimaqa qilib aytasiz? Nimaga gap qaytaryapsan? Uyga kirsin! Kir uyga! Ikki kun oldin urgandilar. Hali ham og'rig'i ketgan yo'q. Umrbotga qamalsin, rozi emasman. O'sha yerda chirib yo'q bo'lib ketsin. Men bilan idoraga borishingizga to'g'ri keldi. Yuring.